Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana bu taomimiz sho'rva, jo'ja xo'rozdan sho'rva inshaalloh. Xashaki домашний, qo'lda boqilgan sho'rva, darmon sho'rva inshaalloh. O'sha yana nomerimni qoldiraman. 99 860 62 06 Sadriddin aka. Mana darmon sho'rva inshaalloh. Hozir juda ichadigan paytim inshaalloh. Hadeb dorilar ichavermaylikda inshaalloh. Mana shunaqa qaynatma sho'rvalar qilib ichib turaylik inshaalloh. Judayam foydali. Immunitetga ham, shamollashga ham inshaalloh. Jo'ja xo'rozlarimiz bor mabodo. O'zimiz qo'lda so'yilgan, qo'lda boqilgan bo'ladi inshaalloh. Kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar inshaalloh.